Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Arashan Hisor ishqibozlari. Hammamizga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Bugun 2026-yil 23 fevral, haftaning seshanba kuni. Judayam go'zal, judayam chiroyli bo'g'oz, naq bo'g'ozidan kelgan mana akalar. Bir sovlig'i bor, qo'zisi bor mana. Kimga qiziq bo'lsa, o'zi ham sotilaveradi, bemalol chiqaverasizlar. Bunisi bo'g'oz emas, bunisi qo'zi, mana sifat. Mashalloh. Xo'p, soni 9 dona. Xo'p, 8 donasi 100% bo'g'oz. Mana akalar. Qo'ydi, mana ko'rib turibsizlar, qo'ydi papasi. Inshaalloh bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa ishlaringni bitirib beramiz. Inshaalloh qo'yiladi zo'rlari. Mana shuni yoshlari, hop. Qo'zi 2 tish, 4 tish, 6 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish bir dona qo'zisi bor. Tishi yo'q, tishi to'kilib ketgan unaqalari yo'q. Jonivorning qulog'ini qaranglar. Mana nima deyapti? Hisorini qarang. Yoshidan, zo'ridan so'raganlarga. Hop, bo'ylari 80 plus 85 gacha. Bittami ikkitasi 80 plus, qolgani 85. Bemalol kelib, tevasida ko'rib, xohlasalaring agar lokatsiya yaqin bo'lsa, kelib ko'rib olsalaring, bo'ylarini o'lchab olasizlar, bemalol bo'g'ozligini ko'rib olasizlar. Xudo xohlasa, uyaltirmaydigan, hijolat qilmaydigan zo'r qo'ylardan. Manzilimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. Hayvon bozori oldida, mana shu chimdi yo'pparasida. Shunday asfaltdan qarasalaring, mana shu shirokoformat ko'rinadi reklamamiz. Mana shu mo'ljalash chimdi yo'pparasida. Xo'p, qo'chqorlar ham bor. Qo'rada hamma qo'ydan bor. Zot yo'nalishiga baqaman qo'chqor keladiganlarga ham, yo zot yo'nalishiga sovliq keladiganlarga ham mana qo'zilar. Mana 6 oy, 4 oylik qo'zilar. Inshaalloh kelasizlar, ishlaringizni bitirib beramiz. Telefonda turib, menga shunaqa qo'y kerak, yo qo'chqor kerak, yo sovliq kerak desalaring, bemalol telefon qilsalaring, videolarni tashlab beramiz. Hozir qo'chqorlarni ham bir qultum sekin hammasini ko'rsatamiz inshaalloh. Hammamizga xayrli bo'lsin, barakotli bo'lsin. Mana akalar, eski Hisoridan so'raganlar bormi? Simjun yiltiridan so'raganlar bormi? Mana. Mana sizga qo'y. Narxi bir joyga 9 tasini olaman deganga bir joyga 6 200 000 so'mdan dastavkasi Samarqandgacha. Juda ham qulay narxda. Bir dona mana shu zotlar sovlig'imiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar inshaalloh. Buning ichida asosan 7 millionlik qo'ylar mana akalar. Mana shular 7 milliondan sotilayotgan qo'ylar. Bozorda ham bemalol mana shu qo'yni og'rimasdan, tortinmasdan aytyapti 8 milliondan kami bor. 6 200 000 so'mdan Samarqand dastavka Samarqandgacha. Hammasi yosh, bolasini olib yuradigan, sifat zo'r, chiroyli qo'ylar. Videoni oxirigacha ko'ring, hozir Xudo xohlasa qo'chqorlarni ham hammasini ko'rsatamiz. Ularni ham puli juda ham arzon, juda ham qulay. Xo'p, akalar, lokatsiyani qaytarib o'tamiz. Toshbuloq shaharchasidan kelishda. Xo'p, mana Tepaqo'rg'on mol bozorining oldida. Bular qo'chqorlarimiz. Mana akalar. Qo'chqorlarni ko'ryapsizlar, mana boqilib turgan, yemini yeb turgan. Zo'r variantidan. Qurbonlikqa boqaman, tayyor deydigan, tayyor bo'ladigan deydiganida mana qurbonlikka tayyor bo'ladi inshaalloh. Avvalo berishingizga bog'liq. Yaxshi bersangiz 1,5 oy, 2 oyda o'zi tayyor bo'ladi. Me'yorida berib boraman, qurbonlikqa olib boraman degan akalarga zo'r, yaxshi variant qo'zilar. Yoshlari 10, 11, 12 oylikgacha. Endi 12 oyligi bo'lmasa kerak. Xo'p, 9, 10, 11 oylik atrofida. Soni 11 dona. Mana akalar. 11 dona soni. Xo'p, buni narxi bir bo'yi 80 atrofi 75 kilo 80 gacha. Bir joyga olamiz degan akalarga, aka 11 donasini oldim deganlarga, xo'p, unaqa 5 million 48 4,5 ham даже yo'q narx. Bir joyga oldim deganlarga 4 million 400 ming so'mdan 10 bittasini olganlarga. Samarqand dostavkasi Samarqandgacha. Inshaalloh uyaltirmaydigan onlayn savdo qilsangiz ham borgandan keyin qo'y bunaqa ekan, qo'y kichkina ekan, qo'y ozg'in ekan demaydi. Borgandan keyin ham xursand bo'lib rahmatini aytadigan qo'ylar. Juda sifati zo'r, kelishgan. Xudo xohlasa bemalol ekran ostidagi telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib so'rashlaring, boshqa ma'lumotlarni bilishlaring mumkin. Boshqa ma'lumotlar ham berilaveradi. Qiziqqanlar ham bemalol telefon qilishlaring mumkin. Qo'y olmasalaring ham qiziqsalaring, misol qanday boqiladi, bular qayerdan kelgan, zoti qanaqa, bular qanchadan olsam qanchadan foyda keltiradi, nima beriladi, bemalol telefon qilib ma'lumotini olishlaring mumkin, ma'lumot berilaveradi. Realni oladiganlar telefon qilsa unaqa narsa yo'q. Qiziqdingizmi, telefon qilavering. Telefon qilish pullik emas, sizga ham, bizga ham. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin avvalambor. Nima tushunmagan ma'lumotlar bo'lsa, bemalol telefon qilib bilishlaring mumkin. Uyingizda qo'y bo'lsa agar, menda shunaqa qo'ylar bor, mana shunaqa videolarni tashlab berib, bo'yini o'lchab, har tomonini video qilib tashlab bersangiz, sotmoqchi bo'lsangiz ham yaxshi puldan olaveramiz inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammamizni avvalambor sababi tirikchilik, hammamizga ham. Bizniki ham tirikchilik, bular ham. Foydasiz sotamiz inshaalloh. Bizdan olgan odam ham yaxshi foyda qilsin, manfaat topsin, yana telefon qilsin, yana shunaqa qo'ylar kerak desin. Inshaalloh hammamizga barakotli bo'lsin. Hammamizga ham sababimiz tirikchilik. O'shaning uchun bemalol garantiyasini bir hafta yeb ichishiga, boshqasiga bir hafta garantiyasi bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qayerda bo'lsa o'zimiz almashtirib beramiz. Agar yemay qolsa, ichmay qolsa, boshqa bo'lsa, kasali bo'lsa, o'zimiz shu video tashlab beramiz boshqa qo'y. Agar bo'ldi, mana shu ma'qul yoqdi desanglar, o'shanga almashtirib beramiz. Bitta olgan odam ham telefon qilishaversin, ikkita, uchta kerak desa ham telefon qilishaversin. Hop, tanlab olishga 100 ming so'm plyus. 4 million 500 ming so'mdan bitta olsalaring ham, 5ta olsalaring ham tanlab olaverasizlar. Optimiga 4 million 400 ming so'mdan dastlabki Samarqandgacha bemalol olib chiqib olasizlar. Xo'p, akalar, mana qo'rani ichidagi pul yengil. O'sha partiyadan prosta sal pul yengilroq variant. Ular ham kichkina emas. Inshaalloh hamma yo'q zo'r, kelishgan. Mana akalar. Oyoq qo'li uzun, baquvvat. Даже barrani narxida akalar. Xo'p, soni 7 dona. Bir joyga olaman degan odamga unaqa 4,5 qarab uchmas. 4 million 100 ming so'mdan dastavkasi Toshkentgacha. 4tasini olgan, 7tasini olganga. Buni ham bitta ikkita olamiz deganlarga kelishtirib beraveramiz. 100 ming so'm plyus tanlab olishga bo'lsa. Mana akalar. 4 million 100 ming so'mdan 7 donasini oldim degan odamga Alloh barakasini bersin, xayrli qilsin. Yil 12 oy bemalol telefon qilaverasizlar, aytgan qo'ylaringni zotga deysizlarmi, go'sht yo'nalishga deysizlarmi, bo'g'oz, inavola hammasidan inshaalloh qo'y bo'ladi. Mana ichinni qulog'imiz ham bor. Qo'ylar 80. Bemalol qo'y chiqaverasizlar, qanaqa qo'ylar kerak bo'lsa. Inshaalloh ishlaringizni bitirib beramiz. Bittadan like bosib, Kommentariyaga otangga rahmat deb yozib qo'yinglar. Mana shu obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Inshaalloh hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Obuna bo'lib qo'ysalaring yana ham qiziqarli ma'lumotlar, qiziqarli qo'ylar, inshaalloh shunaqalardan chiqaramiz. Bahramand bo'lib olmasalaring ham bitta layk bosib qo'yib, otangga rahmat deb kommentariyaga yozib qo'ysalaring, biz ham xursand bo'lamiz. Yana shunaqa videolarni davomiy chiqarib, inshaalloh iloji bo'lsa har kuni chiqarib sizlarni ko'rishlaring uchun xizmat qilamiz inshaalloh. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammalaringga rahmat. Ro'zadorlarni Alloh o'zi sabr bersin.